Sport tadqiqotlari xalqaro markazi jahonning eng qimmatbaho futbolchilari borasidagi o'zining yangi hisobotini e'lon qildi. Unga ko'ra, Fransiya milliy terma jamoasi hamda PSG klubi hujumchisi Kylian Mbappe dunyoning eng qimmatbaho futbolchisi deb topilgan. 21 yoshli hujumchining transfer narxi koronavirus pandemiyasi tufayli 6 million yevroga pastlagan bo'lsa-da, 259 million yevro futbolchilar orasidagi eng baland narx sanaladi. Paris klubi bilan 2023 yilgacha shartnomasi bo'lgan forward joriy mavsumda jami 33 ta o'yinda 30 ta gol va 17 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Kuchli beshlikdan ketma-ket 4 nafar Angliya milliy terma jamoasi vakillari joy olgan. Jumladan 2-chi o'rinda 194 million yevro narx bilan Rahim Sterling joy olgan bo'lsa, 3-chi o'rinni Jadon Sancho 179 million yevro narx bilan band etgan. Alexander Arnold va Marcus Rashford 4-5 o'rinlarni egallagan. Barcelona forvardi Lionel Messi bu safar 100 million yevro transfer narxi bilan 21-chi o'rinda. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo esa 62 million yevro baho bilan 70-chi o'rinda qayd etilgan. 35 yoshli portugaliyalik forward top 100 talikka kirgan eng yoshi katta futbolchiga aylandi.